Barchaga salom. Sizlar bilan dangasa blogger. Bizning bugungi video roligimiz dunyodagi ajoyib kasb turlari haqida. Bu kasblarning ba'zilari juda ham oson va maroqli bo'lsa, ba'zilari esa yoqimsiz tuyulishi mumkin. Lekin ularning barchasi yaxshigina maosh to'lanadi. Demak, bu video dunyodagi 6 ta eng antika va ko'p maosh to'lanadigan kasb turlari haqida. Ana boshladik. Google xotira uchun 3 o'lchamli suratga oladigan operatorlik kasbi. Google kompaniyasi sifatli xaritalar tayyorlashi uchun operatorlardan foydalanadi. Ular asosan mashinalar yura olmaydigan yo'llarni 3 o'lchamli suratga olishadi. Masalan, turistlar ko'p boradigan joylar, Fransiyaning Marsel shahrini, Lyuksemburg bo'g'ini va yana boshqa turistik hududlarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Unda insonlar o'z velosipedida 3D kameralar o'rnatib, ko'chalar bo'ylab aylanishi kifoya. Bu ishda hudud turlicha bo'lishi mumkin. Misol qilib cho'l hududini olsak, operatorlar tuyalardan foydalanishadi. Ular kamerani tuyalarga yaxshilab o'rnatib, shunchaki yetalab yurishadi. Bu unchalik qiyin bo'lmagan ish uchun kompaniya o'rtacha oyiga 10 ming AQSh dollar miqdorida maosh to'laydi. Keyingi kasb professional dam oluvchi. Dunyoda shunday turistik kompaniyalar borki, ular faqat millionerlarga xizmat ko'rsatadi. Bunday dam olish maskanlarida hatto klublar ham mavjud bo'lib, ular esa faqat yosh millionerlarga xizmat ko'rsatadi. Kompaniya o'z mijozlariga o'ta yuqori darajadagi sifatli xizmat ko'rsatishni xohlaydi. Shuning uchun ham dam olish maskanlariga 100 ming dollarlab pul sarflashadi. Demak, kompaniyalar mijozlariga yaxshi sharoit yaratganligiga ishonch hosil qilish kerak. Shuning uchun ham ular mohir dam oluvchilikka tanlov o'tkazishadi. Bu tanlovda yutgan inson esa dunyoning eng zo'r va eng qimmat dam olish maskanlarida bepul yashash imkonini qo'lga kiritadi. Ularning ishi esa o'sha dam olish maskanlarida faqatgina yotib dam olish emas, balki dam olish maskanlaridagi barcha xizmatlardan foydalanib, u yerdagi qulayliklar va kamchiliklarni o'rganishlari kerak. Bunday dam olish maskanlariga millionerlar 800 ming dollar pul to'lab, bu kasb egalari esa mutlaqo bepul foydalanishadi. U dam olish maskanlaridagi barcha xizmatlari bepul foydalanib, hamma joyni o'rganganidan keyin kamchiliklar haqida to'liq hisobot yozib, kompaniyaga topshiradi. Ularning maoshi esa 50 ming dollar. Navbatdagi kasbda esa siz mashhur insonlarni yaxshi dam olishini tashkillashtirishingiz kerak. Masalan, mashhur aktyorlar yoki mashhur qo'shiqchilar kuni tun ishlaganlaridan keyin yaxshi hordiq chiqarishini xohlashadi. Lekin ular qaysi restoranda juda ham yaxshi ovqat tayyorlanishini yoki qaysi klublar eng yaxshisi ekanligini bilishmaydi. Shuning uchun ham siz ularni aniqlab, ularga taklif qilishingiz va ularni maroqli dam oldirishingiz kerak. Siz bu mashhur yulduzlarga maxsus dam olish dasturini tuzib, o'sha dastur bo'yicha ishlashingiz kerak. Bu kasb tashqi tarafdan ancha oson ko'rinsa-da, lekin qiyinchiliklar ham bo'lib turadi. Bu kasb egalari qanchalik mashhur insonlarga xizmat ko'rsatganiga qarab, turlicha haq olishadi. Navbatdagi kasbni sizlarga taklif qilmasak-da, lekin ma'lumot sifatida qiziq deb hisoblab gapirib o'tamiz. Chunki rostdan ham shunday kasb turi bor. Bu kasb turi marixuanani tatib ko'ruvchilari. Yaqinda Amerikaning bir jurnalida hayratli maqola chiqdi. Unda marixuanani tatib ko'ruvchilar uchun to'lov o'tkazildi. Bu insonlar tanasida har bir marixuanani sinab ko'rib, uni yaxshilab ta'riflashar ekan. Bu ish anchagina qiyin hisoblanadi. Lekin bu ish bilan shug'ullanganlar keyinchalik hech qanday ishdan taklif olmasligi aniq. Mana bu kasbdagilarning ishi sal g'alatiroq. Aniqroq aytsak, ularning ishi mashhur modellarning terini mayinlashtiruvchi maxsus moylarga to'yintirish. Ular modellar tanasini chiroyli ko'rinishi uchun ularning tanasini foto va video syomkadan oldin moylashadi. Ba'zan ular ertalabdan kechgacha ishlashadi. Adriana Lini va Juzen Butkin modellarini bunga misol qilishimiz mumkin. Ularning tanalari aynan shu jarayondan o'tgandan keyin ancha chiroyli ko'rinadi. Bu kasb egalari oyiga o'rtacha 5 ming dollar topishadi. Yana bir qiziqarli kasblarimizdan biri
shokoladlar tekshiruvchisi. Agar siz har kungi nonushtangizni shokoladlar bilan o'tkazishni yoqtiradigan bo'lsangiz, siz bu ishga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu sizga juda ham to'g'ri keladigan ish bo'lishi aniq. Shokoladlar ishlab chiqaruvchilar har kuni shokoladlarning o'nlab turini ishlab chiqarishadi. Shunda siz shokoladlarni birma-bir tatib ko'rib, ularning tarkibida nimalar yetishmayotganini, yana nimalar kamligini aniqlashingiz kerak. Ba'zida qaysidir shokoladlar ta'mini kuchaytirish yoki kamaytirish kerakligini ham aytishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham bu kasbga asosan shokoladlarni sevuvchilarni ishga olishadi. Bu kasb egalarining oylik maoshlari 50 ming dollar. Bu unchalik yomon emas, to'g'rimi? Agar orangizda bu kasblarda ishlashni xohlaganlar bo'lsa, qani bitta like bo'lsin. Mana do'stlar, sizlarga kamdan-kam uchraydigan kasb turlari haqida ma'lumot berdik. Sizga ko'proq qaysi kasb turi yoqdi? Bu haqida kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.